Barchangizga yalangalay assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali adminim Yotkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Damas va Labo'lar narxlari bo'ladi. Hafta kuni yakshanba kun sanasi 20 noyabr 2022 yil. Bu sohir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshlar zamon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishdi. Hammalaringizga nasibingiz aylasin. Qani Damas va Labo'lar narxlaridan videorolikka marhamat. Aziz obunachilar, kim agar xonadoniga mana shunaqangi chiroyli darvozalarni yasatmoqchi bo'lsa, Namangan shahriga Olum akamızın hizmetlerden faydalanışlarız mümkün. Olum akamız ön yıldan bozu şu mehnatından şugurlanadı. Orkazı durgan darboza, Samarkand'a, bana bir yasal etken darboza, Tojik Storis Burkası'na. Bek Buxoro kanalından gördüm de gelmeyi çözge, sıkkalar bu. Pramakot Bek Buxoro. Manayız doğrulaşı aslaki 2015 yılı işlep çıkarılgan Damas avtomaşinasından köşeşke boşladık. Hafta günü yakşamba kün sanası 20 noyabr 2022 yıl. Maloşin Suvet'teki 2015 yılı işlep çıkarılgan Damas. Ön üç diskege yumuşak balonla koyulgan balon kolatı. Örtaça kolatı. Şuma izalatı bir magan oynamamız ruçunu. Çikolki gizilgen ninolum taş almagan. Yürügen yolu 200 bin kilometr. Uş, avtomashinamizga balandiga barla o'rnatib qo'yilgan. Tonirovka tortilgan, metan gazlari bor. Mana. Mana shu Damas maloshni svetdagi. Uş, 15-yilgacha, 16-yilgacha podnoshkalik kelgan. Uş, avtomashinamizning orqa salonlari mana. Avtomashina egalaridan eslatib o'tamiz. Egalaridan Aka 15 yurgan 200 bin ekan. Kraskasi qana? Kraska, orqa bagajda petno bor. Orqa bagajda petnosi bor, ha? Pulni nech pul deyapsiz? Pulni nech pul deyapsiz? 6.5 deyapmiz. 6.5 kelishamiz, ha, nasib bo'lsa. Ha. Qaysi tumanning mashinasi? Jondor tumanining mashinasi. Avtomashina egalaridan telefon nomeringizni ayting. 88-lik 309 54 54. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Mana biz 2016 yilda ishlab chiqarilgan Labo'dan ko'rishga davom etamiz. Labo avtomashinamiz zavodskoy Labo. Xo'p, yaxshimiz. Kaltasidan aka bu. O'zining radnoy diskasiga, o'zining radnoy balonlaridan qo'yilgan, shuma izolyatsiya bo'lgan oynalarimiz ruchnoy, chixol kiygizilmagan, ninolim tashalgan, yurgan yo'li 120 000 km. Avtomashinamiz radnoy debdi akamiz. Metallari bo'lmaga? Metalli bor. 25 ga o'tdingiz, ikkita payda balon qo'yilgan. 2 ta 25 ga o'tdingiz qo'yilgan, ha. Yuk xonasini bitta ochsangiz ko'rsak. Mana avtomashinamizning yuk xonasi tayyor, olinadi, ishga chiqiladi. Kimdir o'zini biznesini misol rivojlantirish uchun yo'lga qo'ymoqchi bo'ladigan bo'lsa, sizlarga mana misol yangi zavodskoy Labo olib o'tirmaysizlar. Mana shu zavodskoy 2016 yilda ishlab chiqarilgan Labo'ni olib ham ish boshlasa bo'ladi. Xo'sh, endi yil 16 yurgani nechta edi? 120 000 da kraskasi qana? Kraskasi radnoy. Radnoy, ha. Puli nech pul aytibsizlar? 8000 dollar aytilibdi. Savdosi bor, tushirib beriladi, aka. Ha, telefon nomeringizni ayting. 99-lik 385 56 77. Avtomashina egalaridan mana 58 14 beradi. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. 2019 yilda chiqarilgan o'sha tayyor holatdagi Damas 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan o'sha 13 diskaga yumshoq balonlar qo'yilgan. Shunga 2 ta eshik bo'lganmi? 2 ta oldin eshik shunga bo'lgan, oynalari uchnoy, chixol kiygizilgan, ninolim tashalgan. 145 000 km yurgan yo'li, avtomashina egalaridan metanlari bor. Mana metanchalari bor. Bu mashinamizni. Ninolim tashalgan, rezina tashalgan, chixol poliglar qilib qo'yilgan. Yili 19 yurgani, birisi 45 000 da kraskasi qana? Kraska polnostiu radnoy, pulini nech pul deyapsizlar? 8000 so'ralibdi, savdosi bormi? Bor. Arzon bo'ladi, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 3 avtomashina eslatib o'tamiz, egalaridan. 93-lik 660 77 33. Qaysi tumanning mashinasi? Galasiyoning mashinasi. Mana sizlarga zavodskoy Labo'dan xolodilnikdan ko'rsatib o'tayin deganlar bo'lsa, agar zavodskoy xolodilnik. Ну, zavodskoy emasmi? Qo'yilgan zavodskoy Labo'ga xolodilnik qo'yilgan.
Yili necha aka buni? 17. O'zining diskasiga, o'zining radnoy balonchalaridan qo'yilgan. O'yinlar kinopka ekan, chixol kiygizilgan, men olim tashlanmagan. Yurgan yo'li 188 000 km. Metani bor aka? Metani bor. Metani bor. Olmistiradmi? Refni ichini ochasin bir. Xaladining ishlaydimi aka? Ishlaydi, hamma ishlaydi. Sol tavuq, pavuq, sut mahsulotlari toshishga bu ayni muddaoda bu. Necha gradusgacha sovutadi? -3 gacha boradi. -3 gacha sovutadi, ha. Mana. Go'sht va sut mahsulotlari toshiyman degan obunachilar bo'ladigan bo'lsa, bemalol yon tomondan ham eshikchasi bor. Ana endi aka, yil 17 yurgani 188 000 deydi. Kaminka tomoniga kraskalari qana? Bo'lmaydi. Udar nimalari yo'q. Ana endi buni pulini nech pul deyapsiz? 8300. 8300 deyapsiz. Savdosi bor. Tushirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 90lik 665 55 58. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Bo'lmasa sizlarga Damas 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Damas 2 avtomashinamiz. Xo'sh, 13 diskaga yumshoq balonlar qo'yilgan. Shunga bo'lmagan ekan aka. O'yinlarimiz ruchnoy, chixol kiygizilmagan, ninolim tashalmagan. 75 000 km yurgan yo'l. Kiring, eshik oyog'iz o'kiring. Metanlari bor. Zor ekan, sostoyanasi konkretniy ekan. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, Nitsada ishchi. Da. Ko'rish, to'g'ri buni yili 2000. Yili 19. Yili 2019 yurgani. 75 mingta. Kraskasi qana? Orqasiga bitta petnosi bor. Pulini nech pul deysizlar buni? 7700 dollar kelishiladi. Telefon nomeringiz ayting. 90lik 339 00 88. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, ko'pchilik so'rashadi, VIP'ga ham imkoni bormi? Misol palon pulini berib turib, qolganini oy-moy to'lashmi, misol yillik to'lashmi? Imkoni bor, VIP'ga ham imkoni bor. Mana aziz obunachilar, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, telefon qilasizlar, telefon nomerlarga. 7 ga 18 Damas 2 dan ko'rishga davom etamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Ish oq rangdagi Damas 2. O'zining 12 diskasiga o'zining radnoy balonlari, shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar ruchnoy. Chixol kiygizilgan. Ha, chixol kiygizilmagan. Nen olib tashlandi. 96 mingta pravek. Egalari Dan Zabayesa. Avtomashina egalaridan metani bor. Assalomu alaykum. Ha? Damas dis. Mana. Jena odam bo'ldi. Huzuflari 18 aka. Ha. 17. 17 ni oxiri ekanda znachit. Ha, 17 dekabr. 17 dekabr. Xo'sh, endi meni ma'lumotini bersangiz, yil 2017 tex pasport, yurgan 96 mingta, kraskasi qana? Kraskasi orqa bagajda petnosi bor. Qolgan joyi polnoradi. Petnochasi bor. Pulini ishlatdi. Yo'rig'i ham yo'q, zangi ham yo'q. Pulini 7400 deyapmiz, kelishamiz. 7400 arzon bo'ladi nasib bo'lsa. Nasib. Telefon nomeringiz ayting. 99 bo'ladi. 99lik 717 5410. 5410 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana shu Damas 2 avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Yili 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'sh, 13 kar metalga charm qon bu. Charm qo'y, yangi balonlar qo'yilgan, shumka bo'lgan. Oynalash. Kino ruchnoy, ichlari apshibga bo'lgan, chixol kiygizilgan, ninolim tashalgan. Yurgani 70 mingtami yo 7000 ta? 7000 ta. Patologiya.
patalon zo'rib taxlabdilar. Tonirovka tortilgan, metani bor. Mashina taxlangan ekan lekin. Hamma joyi shuma izolyatsiya bo'lgan ekan. Zo'r ishlov berilgan ekan. Kalla mı ne gelara? Kelin la gana. Hoş. Doğru 27 bin de yürgen kreskes toza mı? Top toza ha? Pulu ne ispildi yapsın buna? 9800 kilişler de. Sağ dostu bu arzun böyle de nasıl bilsin? Telefon numarı zaten. 99'lik 708 97 99 kimga ma'qul bo'ladi degan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Ay, zo'rlashlar sizlarga Maloshin Svetdagi 2007-yil ishlab chiqarilgan Damazdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, 12 diska, balon holatlari o'rtacha, shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar 3-noy, chuxol kiygizilmagan, endi olim tashalmak, tashalgan. 244 000 km yurgan yo'li. Mana avtomashinamizning ichki salonlari. Metan bormi aka? Metan gazlari bor. Mana shu Damaz 2. Buni arzonroqdan so'raganlar obunachilarimiz diqqatiga mana kolonkachalarigacha bu arzonroqlardan chiqaring deganlar bo'lsa agar bemalol mana. Xo'sh, yili 2007 yurgan 244 000 degan kraskasi qanday? Qolmayapti. Nasib qolmas. Aka. Sen ko'zlab arabcha olib ko'rganda bilaman. Narxi nechi pul aka? 5800 kelishlari. Kraskasi bormi? Kraskasi radno, ha? Yili 2007. 5,5 dan arzon bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 409 67 68 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa mana shu Damaz avtomashinamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Damaz 2 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Shu oq rangdagi Damaz. Diska 12 balon holatlar radno, shumka bo'lmagan, oynalar 3-noy, chuxol kiygizilmagan, yurgan 66 000 tami. 2011 aka buni yili. 20 ni beribdi-da. Zo'rligi uchun ha. Qaysi 6400. Mana. Xo'sh, yili 11. Yurgan 66 000 ta. Zang ko'tarmagan ha. Yili 11 yurgan 66 000 ta kraska qanday? Top toza. Pulni nechta bildingiz? 6900 kami bu. Ha, telefon nomeringizni ayting. 93lik 626 1047. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 18-yil ishlab chiqarilgan Damazdan ko'rsatib o'tamiz. 2018 Maloshni Damaz 2. O'zan diskasi yumshoq balonchalar qo'yilgan, shumka bo'lmagan, oynalar 3-noy, chuxol kiygizilgan, endi olim tashalgan, 33 000 km yurgan yo'li. Patologlar apshivat bo'lmagan. Ish metani bor. Metan setan hamma narsasi bor. Mana bu yon tomondan ko'rinishi avtomashinamiz. 2018 Damaz. Arqa sidalar ham bormi aka? Qo'yilmagan. Avtomashinamizni. Xo'sh aka, endi 2018 yurgani 33 000 tami? 33 000 ta kraskasi qanday? Toza kaza. Kraskasi toza. Pulni nechta platyapsiz? 8 000 dollar. 8 000 savdosi bor. Savdosi bor. Tushirib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik 243 243 57 57 85. 85 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Ay, zo'rlashlar sizlarga 2022 Damazdan ko'rishga davom etamiz. 2022 diskalar o'ziniki, balon holatlar ham o'ziniki, shumka bo'lmagan, oynalar ruchnoy, ana mashincha 86 km yurgan, bor yog'i. Yoqilgisi benzin.
yoktur onlar. Görünüş. Xulas qalam. Yangi mashincha. Mana bu ham sherigi. Ha, ikkitami? Bundan. İşte bu necha? 22 necha kilometr bu? Bu 2 Bu avtomashinamiz mana ko'rsatib o'tamiz. 192 km. Qarib 200 km. Mashinaga hech narsa o'zgarishlar qilinmagan. Salondan qanday kiyamiz o'sha holatga. Xo'sh, ana endi aka. Ikkita. Bo'g'ir aka. İkkita Damas 2. Pachka. Nomer olingan olmaganmi? Nomer olmagan. Olmagan ha? Yo'q. Shu pulni nech bilan deyapsiz bularni? 9 ming dollar. 9 ming dollardan aytilibdi. O'tib beramizmi biror nima? O'tib beramizmi biror nima? Ha, hozir ha. Kelishtirib beraman. Kelishtirib beriladi ha? Telefon nomeringizni ayting. 93lik 684 4 3. 9 mingdan arzon qilib beramizmi aka? 9 mingdan beramiz. 50 ga ham qilib beramiz. Ha. Kim nima qilib beradigan bo'lsa, mana 1, 2 ta Damas 2 yangisidan pachka.